Darro to'ydan gapirmang. Ha, biz kelishib bo'ldik-ku siz bilan. Lekin xafa bo'lmagin. Qolgani bo'lmag'ir gaplar. Bachkanalik. Savolim g'alati tuyulishi mumkin. Chunki o'ziga to'q oiladansiz. Bir boshqacha tush ko'rdim. Aytsam yayrab ketasiz. Agar hozir to'g'risini aytadigan bo'lsang, sendan kechib xotiniga ketib qoladimi? Shunaqami? Aqling ishladi sen qizni. Sizga 2000 dollar beraman. Voy, bu nima deganingiz? To'g'ri. Shunchaki iqtisod qilyapman. Noxushlik yuz bersa, sen aybdor bo'lasan. Astag'firlo deng. Go'zal baxtli bo'ladi. Xamilyonga o'xshab, tez o'zgarasan-da, Jami. Bilasanmi, yolg'on gapirishni yomon ko'raman. Lekin senga juda ham ko'p yolg'on gapirdim. Yolg'onchiliging ko'rinadi, bilinadi. Bilasanmi, Jamila? Xafa bo'lma faqat. Seni iching boshqa, tashqaring boshqa. Hozir hamma shunaqa-ku. Aslida sen ham xuddi shundaysan, dugonajon. Lekin meni yolg'onlarimni eshitsang, dahshatga tushasan. Xo'p. Nima demoqchisan? Tushlarim yolg'on edi. Aslida umuman boshqacha tush ko'rgandim. Senga aytsam, kayfiyating buzilib, qayda borishing mumkin edi. Shunga rostini aytolmadim. Yaxshi. Mana. Hozir aytishing mumkin. Tushimda sen o'g'il emas, qiz ko'ribsan. Olmas akam esa sen bilan ajrashibdi. Boshqasiga uylanibdi. Yonida kelishgan chiroyli xotini bilan turibdi. Seni yoningga kelishdi. Bo'lishi mumkin emas. Sen nimalar deyapsan, Jamila? Tushda hamma narsa bo'lishi mumkin. Qisqasi yoningga kelishibdi. Bolani esa sendan tortib olishibdi. Olmas akam jim yurishing uchun senga pul beribdi. Pul berdi deysanmi? Ha. Sen bolangni sotding. Bo'ldi. Bas qil, Jamila. Hammasi yolg'on. Seni tushlaring esa amalga oshmaydi. To'g'ri shunaqa. Lekin meni tushlarim hamisha to'g'ri chiqqan. Hoziroq tushlaringni borib, suvga ayt. Oqib ketsin. Qo'rqib ketyapsanmi? Qo'rqsang, eringni yo'qotasan. Eringni yo'qotishdan esa qo'rqyapsan. Shunaqami? Bilasanmi nima, Jamila? Ering bo'lganida sen ham qo'rqarding. Tushunarlimi? Afsuski, ering yo'q. Yoshing ham o'tib qoldi. Senga uylanaman degan yigitlar esa deyarli qolmadi. Qari qiz bo'lib qolding. Odamni ko'nglini og'ritishga juda ham ustasan-ki. Chunki sen meni tinmasdan ilondek chaqyapsan. Turmushga chiqqanlarning bittasi senmi? Qara ahvolingni. Hali ham bola ko'rmading. Mendan nima ortiq joying bor? Bitta ering ortiqmi? Kim biladi u ham kimniki ekan? Nima? Jamila, ochiqroq gapir. Tinmasdan nimaga shama qilyapsan? Chunki men ko'p narsani bilaman. Xo'p. Nimani bilsang ayt. Aytsam tamom bo'lasan, tushundingmi? Mayli, yolg'on gapirdim. Men hech narsani bilmayman.
Endi o'sha la'nati uyinga borib, tezroq narsalarini yig'ishtirib ketishim kerak. Uyimni la'natlama. Ozgina bo'lsa ham tuz yeding. Ba'zida shu darajada maydalashasan-ki. Shoshma Jamila. To'xta. Jamila, to'xta. Bunaqa yerni boridan yo'g'i yaxshi. Opa, bo'ldi. Ancha o'zga keldingizmi? Oling choy ichin. Shu eringni ko'rsam, tomirlarim tortishib ketadi. Hali ko'radi. Eringa ham boqqan balo bordir. Qattiq jazosini olsin iloyim. Opa, o'sha ayol o'zingni jazo-ku. Ha, bu gaping ham to'g'ri. Lekin ikkalasi ham jazosini olsin. Yillab kasalxonadan chiqmasin. Qoni quyilib insult bo'lsin. Opa-ye, qarg'ishlaringiz ham bor bo'lsin. Qattiq o'ladiz buna qarg'ishlarni. Nimaga qaytib keldingiz, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Nima qiladigan bo'lding? Shuni bilay deb kelgandim. Odil akamga u yigit to'g'ri kelmagan ko'rinadi, yoqmadi. Bunaqa odam yaxshiligini qayoqdan ham biladi? To'g'ri. Shuni ayting. Opa, men roziman. To'y qilamiz. Voy. Rostami? Voy. Ha, Nafisa opa kelasi hafta to'y qilmoqchi bo'lyapti. Oy, namuncha shoshirmasa, bir oy, ikki oydan keyin qila qolaylik. Kechiktir, nima qilasan senim? Aynib qolishi mumkin. Bunaqa uzoq tura olmaymiz. O'zim senga yordam beraman. Kelasi hafta qanaqa bo'larkin? Qizim bilan gaplashishim kerak. Nima? U bilan o'zim gaplashayman? Yo'q, o'zim gaplashaman. Bunaqa shoshirishmasi, iltimos. Uydagilar bilan maslahatlashay. Dadam nima deydilar hali? Dadam bilasan-ku. Qarshi bo'lmaydilar. Ering haqidagi gaplarni ham eshitgandirlar. Eshitganlar. Hali bu kuyov dadamdan qanday qocharkin? Bo'lmasam, to'y qilamiz, singlim. Xursandman. Tabriklayman. Tabriklayman. Quda bo'lasan endi. Rahmat opa, siz ham tabriklayman. Nima qilyapsiz? Shoshmang, aynasida ishim bor edi. Keling. Qanaqa ish? Keling, keling, keling. Mana bu telefonni oling. Mana. Tinchlikmi? Ana yerda turib meni rasmga boring. Tovba qildim. Voy, nimaga? Yaxshi niyat qildim-da. Kim biladi, men ham kelajakda rahbar bo'lib ketishim mumkin. Rahbar yillar davomida bo'lmaydi. Rahbar tug'iladi. Tushundingizmi? Bilasizmi? Sizning tilingiz biram shirinki. Yurganingizda tilingizdan shirinliklar to'kilib ketadi. Kesatmay qo'ya qoling. Hammaga ham zahar emasman. Bilasizmi? Hammaga yaxshi gapirish ulashayotganda siz menim cho'qlab qolgan bo'lsangiz kerak. Oo. Siz farosat urashayotganda uxlab qolgansiz menimcha. Xudoga shukr, farosatim yetarli. Sizda ozgina kamroq. Nimaga chiroyli qizlarni barchasini miyasini eshik qisib qolgan bo'ladi? Jahlimi chiqarmang. O'zingizda bo'lavering. Men o'zimdaman.
siz ko'p narsadan, hissiyotlardan yiroqda insonsiz. Siz esa ana kinodagi tog'li kuyovsiz. O'shanga o'xshaysiz. Kichkina qiltiriq bo'lgandan ko'ra katta baquvvat bo'lgan yaxshi. Siz baquvvat emassiz, semizsiz. Siz ham yengil deb bo'lmaydi. Kamida bir 75 kilosiz. Voy voy voy, tavba qildim. O'shang. Shunaqa ham yoqimsiz gap bo'ladimi? Voy tavba. Xo'sh. Men qanaqa odam ekanman? Sizga gap bo'lish mumkin emas aka. Boshqalar erkaklikni sizdan o'rganish kerak. Ba'zilar nazarda tutyapman-da. Yaxshi. Mayli, ishlarimni qilay. Yarashdi. Uzr, aka keling. Jamila, to'xta. Mana tinch joyga keldik. Endi bemalol gaplashib olamiz. Qarshingda sen aytgandek, qari qiz turibdi. Bemalol zahrini sochaver. Jamila, unaqa demoqchi emasdim. O'zing shunga majbur qilding. Hamma ayb menda. Sen esa beg'uborsan, begunohsan. Oppoq farishtasan. Xo'jayindek muomala qilishni bas qil. Erga tegib namuncha kerilasan? Balki kimdir baxtini o'g'irlagandirsan. Shoshma. Men kimni baxtini o'g'irlabman? Xudoga shukr. Sevib turmush qurganmas. O'sha paytlar sevishgan bo'lishlaring mumkin. Lekin hozir olmasaki seni sevarmikin? Shu haqida yaxshilab o'ylab ko'rdingmi? Ha. Sevadi. Nimaga bu haqda o'ylashim kerak? Xotini bo'lganimdan keyin sevadi-da. Mana shuncha payt uyingda yashadim, lekin men buni ko'rmadim. O'rtalaringda katta jarlik bor. Faqat bu jarlikni ikkingiz ham ko'rmayapsiz. Balki ering ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Kundan kunga bu jarlik chuqurlashib boryapti. Menga qara, Jamila. Sen ertakchimisan yoki folbinmisan? Aslida ikkalasi ham bir go'rku. Yolg'onchisan. Sen qorningdagi bolani yaxshilab duo qil. O'sha bola seni ko'p narsadan saqlab qolyapti. Nima deb o'ylaysan? Ering sendan voz kechishni rejalashtirib qo'ygan bo'lsa-chi? Endi voz kechaman deganda homilador bo'lib qolgandirsan. Endi tug'ishingni kutadi. Jamila, sen o'zi nimalar deyapsan? Bu gaplarni nega menga aytyapsan? Maqsading nima o'zi? Maqsadim seni baxtsiz ekanligingni isbotlash. Chunki doim o'zingcha baxtliman deb kerilasan. Ha. Sen qiz, umuman o'zgarmabsan. O'sha ich qoraligingcha qolibsan. Erimga aytgandim. Bu qiz o'zgarmaydi degandim. Nega men baxtsiz ekanman? Juda ham baxtliman. Sen meni ko'ra olmayapsan. Boshida rostdan ham senga hasad qilgandim. Keyin esa yaxshilab qarasam, rahmim keldi. Senga o'xshab baxtli yashagandan ko'ra yolg'iz yashagan yaxshi. Tezroq borib narsalaringni yig'ishtirdi. Uydan ket. Tushundingmi? Men biroz aylanaman. Uyga borsam, seni ko'rmay. Erini ikkinchi xotini bor. Thank you.
dedin? Sen hazır. Nima dedin? Bu yer sevişkiler uçraşıp yuradigan istirohat bog'i emas. Aka, o'zi so'rayman. Shunaqa bo'lib qoldi-da. Qiz bola bilan ha deb urushavermasdan uni ko'nglini olish kerak, yaxshi gapirish kerak. Aka, u qizni ko'nglini olmaydi. Juda ham qaysar qizda. Undan ko'ra ishimni qilay. To'g'ri, bu gaping ham to'g'ri. Mayli aka, men zapravkamizga borib kelay. Keyin yangi ochilgan qurilishlarimizdan xabar olib kelaman. Yaxshi ham sen borsan, Aqiljon. Hamma ishlarimni qilasan. Bugun kayfiyatingiz o'zgacha aka. Kecha juda ham yomon edi. Qo'y, kechani o'ylamaylik. Erta bilan yashash kerak. Qani, bora qol bo'lmasa. Ha. Feruza bilan hade burushurma? Feruza yaxshi qiz. O'zi hamma sevishkalar boshda qattiq urushadi, janjal qilishadi. Keyin. Aka. Bo'pti. Bugun kayfiyatim zo'r. Chunki bugun uyimdan balo ketdi. Qutulganimga shukr. Ey Xudo. Nimalar deyapsan? Hozir nima deganingni? O'zing bilasanmi, Jamila? Ha, bilaman. Bilganim uchun ham aytdim. Sen bu gaplarni qayerdan eshitding? Qanaqasiga yerimni ikkinchi xotini bo'lishi mumkin? O'zim ham shunga hayronman. Rostanam, qanaqasiga bo'lish mumkin? Chunki ering seni sevadi, to'g'rimi? Lekin erining ikkinchi xotini borligi fakt. Nima? Sen qayerdan bilasan? Yoki yana tishing haqida gapiryapsanmi? Eshitdim. Salonchi bir dugonam bor. O'shani oldiga borgandim. Ering haqida hammasini aytib berdi. Dugonam yashaydigan joyda uyi bor. Ikkinchi xotini bilan o'sha yerda yashaydi. Bo'lishi mumkin emas, Jamila. Bo'lishi mumkin emas. Yolg'on gapiryapsan. Nimasi yolg'on, Shirin? Haqiqatligini o'zing ham yaxshi bilasan. Ering senga befarq. Bir kun uyga kelmadi, to'g'rimi? Chunki ering ikkinchi xotini bilan toqqa dachaga dam olgani chiqqandi. Bas qil. Bas qil dedim. Nega meni qiynayapsan? Nega menga bunaqa yomon gaplarni gapiryapsan? Nega? Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi, dugonajon. Bitta sen bilmaysan, qolgan hamma bilgan. Sen bo'lsa uyda o'tirasan. Ering bo'lsa yallo qilib yashaydi. Sen mendan alamingni olish uchun shu gaplarni ataylab aytyapsan. Olmasa ekan menga xiyonat qilmaydi. Hech qachon. Hech qachon. Endi sen ertaga aytishni boshlading. Eh, bechora dugonajonim. Eringni tushun. Eringni senda ko'ngli yo'q. Sen bo'lsa uni umrini o'g'irlayapsan. Bechora senga ayta olmayapti. Endi aytmoqchi bo'lganda homilador bo'lib qolding. Aqling bo'lsa, uni tinch qo'y. Uni tushun, ozod qil. Ketsin. Mazza qilib yashasin. Suymagan odam bilan yashash naqadar qiyinligini bilasanmi? O'chir ovozingni. Bo'lishi mumkin emas. Seni gaplaring yolg'on. Ishonmayman senga. Ishonmayman. Bechora. Hmm.
Ya, assalomu alaykum. Qadamlariga hasanot. Qalaysan, Zafar? Yaxshi. Sen, kuyovimning iti bo'lgandan keyin meni unutib qo'yding. Unday emas, xo'jayin. O'z meni shu yerga tashlab ketdingiz-ku. Kuyovim qani? Ichkarida bo'yapti. Meni kutib olgani chiqsa, nozik oyoqlari og'rib qoladimi? Ha, yo'q-e. Ha, endi sizning soyangizda puli ko'paydi-da. Bir ikki so'm pul ishlab, o'zini bilmay qoldimi? Uning uchun pul boshidagi toj bo'lsa, men uchun oyog'imdagi kalish bo'ladi. Zafar. Pul nopok qonga o'xshaydi. Tomiringda oqib, seni hayvonga aylantiradi. Boy ota. Mana siz keldingiz-ku. Ha, endi o'zingiz uni bir surobini tortib qo'yasiz-da. Kerak bo'lsa, qo'llarini sindiraman. Qani yuring, boy ota. Qanaqasiga yerimni ikkinchi xotini bo'lishi mumkin? Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi, dugonajon. Bitta sen bilmaysan, qolgan hamma bilgan. Eh, bechora dugonajonim. Erini senda ko'ngli yo'q. Bechora senga aytolmayapti. Qani bo'yata, keling. Marhamat, to'g'riga o'tiring. Amin. Amin. Kasbkorlarga baraka bersin. Allohu akbar. Menga qara. Labbay. Tez men oldim, kuyovim chaqir. Xo'p. Qonim qaynab ketyapti. Xo'p, hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'tiring. Kuyov. Labbay. Eshitishimcha, bir ikki so'm pulingiz ko'payibdi. Yo'g'-e. Keyin o'zingizni boshqara olmay qopsiz. Hamma odamni pul buzadi deb to'g'ri aytishgan ekan. Unaqa emas, dada. Nima? Meni qulog'imga pichirlagan chittak noto'g'ri gapiribdi-da. Atigi ikki oygina shaharda bo'lmadim. Lekin mana shu ikki oy ichida shaharda qiyomat bo'lganga o'xshayapti. Dada, kimdir men haqimda sizga bo'lmag'ur gaplarni gapirganga o'xshayapti. Yo'g'-e. Kimdir emas. Butun shahar ko'chada sizni va qizimni g'iybatini qilib yurishibdi. Kimsan, Arslonni qizi uyida xo'rlanib yurganmush. Zafar, labbay, sen ishlarga qaray qol. Bora qol. Qop. Chiqaver. دا
Dede, unakamaz. Siz adashyapsiz. Adashmayapman. Mana shu kursiga sizni kim o'tkazdi? Menmi? Yoki ko'chadan kelib birortasi shu ish qildimi? O'zim o'tkazgan kursidan ketkiz kelmayaptimi? Yonimga kelib qo'l cho'zmayapsiz? Yoki kuchayib ketdingizmi? Bosar tusaringizni bilmay qoldingizmi? Men hech qachon menga qarab chizilgan qo'lni unutmaganman. Lekin siz unutgan ko'rinasiz. Unutganim yo'q. Bir zumga ham unutmadim. Minnat qilishingizni bilib turib unutmadim. Chunki bilardim, bir kun kelib minnat qilishingiz. Shu kun kelganga o'xshaydi. Kuyov. Bersa-yam, bermasa-yam minnatli ekan-da, kuyov. Sen bilan jiddiy gaplashib olamiz shekilli. Xo'p, men ham tayyorman. Qani gapiring. Yo'q. Ishonmayman. Ishonmayman. Bo'lishi mumkin emas. Sendagi bu jasorat qayerdan paydo bo'ldi? Kuyov. Jasorat oldindan bo'lgan. Siz ko'rishni istamagansiz. Ko'zlaring ko'r edi. Endi ochib qo'yyapman. Deyapsanmi? Yo'q. Nima uchun kelganingizni, niyatingizni bilmayapman. Nima? O'zimga qarashli bo'lgan joyga sendan so'rab kelamanmi? Kechirasiz. Endi men sizni qo'l ostingizdagi odam emasman. Men mustaqil odamman. Shuning uchun gaplaringizni ozgina o'ylab gapiring. Dada. O'ylamasam nima qilasam? Nima? Sen o'ylab ish qilyapsanmi? Shuning uchun qizimni ustiga xotin oldingmi? Sharmanda! Shu yoshgacha meni topgan pullarimning hisobi yo'q. Lekin o'sha pullar meni o'zgartira olmadi. To'g'ri. Bemani ishlab qilgan bo'lishim mumkin, lekin hammasi ko'chada qolib ketgan. Birortasini oilamga yetaklab kelmaganman.
Shunday bo'lib qoldi. O'zim shuni xohladim. Istagingdan o'rgildim, kuyov. Shunaqa ahmoqlik qilar ekansan, nima uchun olamga doston qilding? Nima uchun bu gaplarni qizimni oldigacha olib kelding? Yashirib qusang bo'lardi-ku, hammaga oshkor qilib nima qilasan? Maqtamoqchimiding? Dada, kutilmaganda shunday bo'ldi. Yashirgandim. Lekin kasalni yashirsang, istimasa oshkor qilar ekan. Men hali qizim bilan gaplashmadim. Ahvolini ko'rganim yo'q. Lekin ich-ichimdan his qilib turibman. Agar qizlarimni ko'zida afsusni ko'rsam, mendan o'pkalab yurma, kuyov. U yolg'on gapiryapti. Hammasini so'rayman. Hoziroq borib, erimdan hammasini so'rayman. Yoniga boraman. Albatta so'rayman. Albatta so'rayman. Ey Xudo. Yo'q. Meni qo'rqita olmaysiz. Yaqinda qizimni turmushga beraman. Qizimni turmushga berganimdan keyin qizingizni o'zi men bilan ajrashmoqchi. Arslonning qizi yuzsiz odamni oldida bir soat ham qolmaydi. Sen o'sha xotinchang bilan davr-davron suraman deb o'ylayapsanmi? Adashasan. Tirik ekanman. Men bunga yo'l qo'ymayman. Hamma narsangni tortib olaman. Tiyin-tiyinigacha. Bu yerda sizga tegishli hech narsa yo'q. Hammasi meniki. O'z mehnatim bilan erishdim. Arslonni inidan chiqarding, kuyov. U endi seni bo'g'zingdan oladi. Sen meni ta'sischilikdan chiqardim deb qursan bo'lib yuribsanmi? Shunaqa deb o'ylayapsanmi? Yoki o'zing ochgan yangi firmaga ishonyapsanmi? Hammasini bloklataman. Ortimdan odam qo'yganmisiz deyman. Hammasini oqizmay, tomizmay yetkazibdi. Bilganingizni qiling, dada. Senga ikki kun vaqt beraman. Shu vaqtning ichida o'zingni to'g'rilab ol. Eshitdinga? Ikki kun. Kerak bo'lsa, qizimdan uzr so'raysan. Anu xotinchangdan esa voz kechasan. Bo'lmasa, men sendan voz kechaman. Bu gaplarni qayoqdan bildi? Iflos. Jin ursin. Yaramas.
Şirin? Vay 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 Şirin, gözünge kara. Vay. Ey Xudo, ey Xudo, ey Toba. Şirin, Şirin nima uchun urib ketdi-ku? Vay olmasam endi nima qilaman? O'lib qolsa-chi, ey Xudo, o'lib qolsa-chi. Vay. Şirin. Ustoz, yaxshi kelyapsizmi? Yaxshi, rahmat. Men yaxshiman. Onang-chi? Onang yaxshimilar? Onang deysizmi? Ularga nima qildi? Aha. Esimdan chiqdi. Yaxshi bo'lib qoldilar. Sevara, Zafar haqida noto'g'ri gapiryapsan. Biror nimani bilsang ayt. Odilaka. Odamni niyatini bir qarashda bilish mumkin. O'sha Zafar esa ko'zlari o'ynoq, nazari och. Unaqalardan hamma narsani kutsa bo'ladi. Sizga havas bilan qarashi mumkin. Lekin ichida bir kun sindiraman degan xayol bo'lishi mumkin-ku. Sevara, sen bu gaplaring bilan ukam ikkimizni oramizga sovuqchilik tushirib qo'yishing mumkin. Yo'q, Odil aka, sovuqchilik tushirmoqchi emasman. Ehtiyot bo'ling deyapman-da, dadasi. Siz oilangizga ishoning, begonalarga umuman ishonmang, dadasi. Balki o'sha yigit siz oldingizda boshqacha. Ketganingizdan keyin o'zgarib qolishi mumkin-ku. O'ylanib qoldingiz? Chunki gaplarimda asos bo'ladigan haqiqatlar borga o'xshaydi. Shuning uchun o'ylanib qoldingizmi? Yo'q, unaqa emas. Gapingda umuman haqiqat yo'q. Aka. Aka. Qaynotangiz ketdi. Zafar. Abay. Oramizda xoyim bor. Sen bo'lsa bemalol yuribsan. Bilmaysan. Lekin ana odam hammasini